بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمات أوز سايتنا وني اللي جمنا سبات بلان ما نسوز بيرجانيكا ما حالك يا خير أمة شو برباستا وني اللي هاش باش تيجي شو تكيد بقول يعني كا ما أنا شو ما أنا نظرم ده تيز أوت كيد كان وقتها لكن مسلمات أوز شلر juda yaxshi ishlarni amalga oshirishdi. Ayollarimiz, qizlarimizning tarbiyalari, ularning ruhiy tarbiyalari, oiladagi munosabatlari, mana shular haqida juda bir-biridan go'zal maqolalar berishdi. Bundan tashqari eng katta bularning ishlaridan biri dinda savolim bor rukni ostida ayollarga xos bo'lgan erkaklar tomonidan javob berilish masalasi ancha qiyin bo'lgan savollarga juda go'zal shaklda javoblar berildi. Ayollarni, qizlarni bu masalada to'la qoniqtirildi deb o'ylayman. Keyin saytni kuzatgan odam saytni rang-barangligi, maqolalarni xilma-xilligi bilan hayratlanishi mumkin. Juda ham bir go'zal maqolalarni hozirgacha berib ayollarimizga, qizlarimizga, oila sohiblariga juda katta bir madad berib kelayotgan sayt sifatida bilaman. Mana shu 10 yillik munosabat bilan bu sayt xodimlariga, xodimalariga kelajak ishlarda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilaymiz va shu qatorda ba'zi bir o'zimizni tilaklarimizni berib o'tishni lozim deb bilamiz. Ulardan eng asosiysi Allah subhanahu va taoloning Ahzob surasida vaqorna fi buyutikunna uylaringizda o'tiringiz, uylaringizni lozim tutingiz degan Alloh taoloning xitobiga ko'ra shu ayollarimizni ko'proq uyda bo'lishlik, har xil mana bozorlarda, to'y marosimlarda ko'p vaqtlarini o'tkazmaslik, balki uyda o'tirib farzand tarbiyasi bilan ko'proq mashg'ul bo'lishlikka sayt xodimlari keyingi faoliyatlarda ayollarimizni chaqirishadi deb bir o'ylaymiz, maslahat beramiz. Sababi ayollarning uyda o'tirishligi bir oddiy uyda o'tirish emas, balki butun ummatni tarbiyasi ularning zimmalarida bo'lganligidan ham uyda o'tirishga Alloh subhanahu va taolo buyuradiki, bu kelajak ummatni tarbiyasi, kelajak ummatni taraqqiyoti, kelajak ummatni butun taqdiri shu ayollarimiz, muhtaram ayollarimiz qo'lda ekan. Ko'p vaqtlarini uyda o'tirib, ko'proq ilm olib, kitoblardanmi, boshqa vositalar bilanmi, ko'proq o'zlarini ustlarida ishlab, farzandlarni tarbiyalashda ana shu olgan ta'limlarni tatbiq etib, o'zlarini hayotlarida uni tatbiq qilib, farzandlarga o'rnak qilib ko'rsatib, hayot kechirishlarida tilakdosh bo'lganligimiz uchun ham sayt xodimlarga mana shu jihatdan ko'proq mas'uliyat, mana shu jihatni ko'proq yetkazishlik masalasi ro'baro bo'lib turibdi. Biz istardikki, mana shu jihatga ko'proq e'tibor berilsa. Va so'zimizning oxirida muslimat o'z sayti xodimlarini bu muborak sanalar bilan muborakbod etamiz va kelajakda bundanda katta marralarni egallashlari, ko'proq oilalarimizga, musulmon oilalarimizga kirib borishlariga tilakdoshmiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.